Bilasizmi, bugun sayr qilish uchun yaxshi kun deb o'ylamayman. Nima uchun? Ob-havo ma'lumotini ko'rdingizmi o'zi? Kunduzi havo +470 darajagacha isiydi. Agar o'z izlaringizga botib qolishni istamasangiz, poyabzalni uyda qoldirganingiz ma'qul. Atmosfera bosimi 70 ming millimetr simob ustuniga teng. Shuning uchun ob-havoga ta'sirchan odamlar to'shakdan umuman turmagani ma'qul. Aytgancha ular buni qila olishmaydi ham. Osmon kun bo'yi bulutlar bilan qoplanadi. Sulfat kislotali yomg'ir yog'ishi mumkin. Darvoqe, shunday ekan sizga quyoshdan himoyalovchi ko'zoynak kerak bo'lmaydi. Yaxshisi o'zingiz bilan titan soyabon oling. Umuman olganda Veneraning bu ajoyib kunida uyda qolganingiz ma'qul. Ha, bu Venera uchun ob-havo ma'lumoti. U yerda deyarli har kuni shunday. Qarang, bu sayyora Sovet apparatlari obyektivida qanday ko'rinardi. Ular o'sha yerdagi atmosfera ularni siqib qaynoq kislota eritib yubormaguncha uzoq bilan 1 soat ishlashgan. Haqiqiy do'zax. Nega men Venerani esladim o'zi? Chunki u sayyoramizning egizak singlisi. Venera gipotezasi deb ataladigan nazariyalardan biriga ko'ra, milliardlab yillar oldin sayyoradagi iqlim yerdagiga juda o'xshash bo'lgan. Ehtimol Venerada suyuq suv va hatto oltin gugurt bulutlari o'rniga moviy osmon bo'lgandir, ammo issiqxona effekti sayyora atmosferasini qaynab turgan kislotali sho'rvaga aylantirdi. Ba'zi olimlarning taxminlariga ko'ra, Yer uning taqdirini takrorlashi mumkin. Venera agar hamma narsani o'z holiga tashlab qo'ysak, issiqxona effekti nimaga olib kelishining yaqqol misoli bo'la oladi. Ammo Yer xuddi shunday bo'lishi uchun 100 minglab yillar davomida atmosferadagi issiqxona gazlari nazoratsiz tarzda o'sishi kerak.